Ochiq da'vat sari ilk odim. Yaqin qarindoshlar. Xiro tog'idagi g'orda ilk bor farishtaning kelgani va o'qi degan amr berilgandan buyon 3 yilga yaqin vaqt o'tdi. Atrofdan toza ruhli insonlar puxta bir tanlov asosida ushbu dinga da'vat etildi. Ancha-muncha muvaffaqiyat ham qozonildi. Da'vat qilinganlar orasida qullar va ozod kishilar, ayollar va erkaklar, boylar va kambag'allar bor edi. Alloh taolo sobiqun avvalin deb atagan bu sharafli insonlar butlarning qoshida bosh egish haqoratidan qutulib, Allohning huzurida sajda qilish saodatiga erishgan edilar. Bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ushbu muhim amr berildi. Eng yaqin qarindosh urug'laringizni Allohning azobidan ogohlantiring. O'zingizga ergashgan mu'min kishilar uchun qanotingizni past tuting. Ya'ni ularga xush xulq bilan kamtarona muomalada bo'ling. Bas, agar ular itoatsizlik qilsalar, u holda albatta men sizning amalingizdan pokdirman deb ayting. G'olib va mehribon Allohga tavakkul qiling. U sizni o'zingiz namoz uchun turayotgan vaqtingizda ham, sajda qiluvchilar orasida ham, imom bo'lgan holingizda ham, namoz rukunlarining birining ikkinchisiga ko'chayotgan vaqtingizda ham ko'rib turar. Shak shubhasiz u eshituvchi, bilguvchi zotdir. Shuaro surasi 214-220 oyatlar. Kelgusi mashaqqatli kunlarga qarab ilk odim shu yo'sinda qo'yildi. Endi din musulmonlikni qabul qilmagan taqdirda ham uni sir saqlaydigan ishonchli kishilar doirasidan tashqariga chiqayotgan ilk odim yaqin qarindoshlardan boshlanayotgan edi. Janobi payg'ambarimiz mehmon bo'lib kelgan ammalariga ahvolni bayon etdilar. Ziyofat berib, qarindoshlarini dinga da'vat qilish fikrida ekanliklarini gapirdilar. Istasang shunday bir ziyofat uyushtir, ammo zinhor Abdul Uzzoni, Abu Lahabni taklif etma, chunki u sening da'vatingni baribir qabul etmaydi, deyishdi ammalar. Ular ukalari Abu Lahabning fe'lini yaxshi bilishardi. Suvni orqaga oqizishga ham qurbi yetishi, o'ta o'jarligi yaxshigina ma'lum edi. Ammo yaqin qarindoshlar ichida Abu Lahab ham bor edi. Amakilari edi. Buyuk devondan kelgan amrni o'zgartirish yoki kechiktirish mumkin emasdi. Bir kishigina to'yadigan miqdorda go'sht pishirildi. Yana bir kishiga loyiq sut tayyorlandi. Amakilar, ammalar va ulardan tashqari boshqa yaqin qarindoshlar taklif etildi. Dasturxonga tortilgan go'shtdan avval Hazrat Payg'ambarimiz oldilar. So'ngra mehmonlarga marhamat deyildi. Hamma to'yginicha yedi. Ammo go'sht hamon hech tegilmagandek holda qolgan edi. Navbat sutga keldi. Nabiy akram janobimiz boshlab ozgina ichdilar. Keyin mehmonlar icha boshladilar. Hamma ichgandan keyin ham sut sira. Endi payg'ambari zamon janoblari maqsadni so'zlamoqchi edilar. Ammo shu payt Abu Lahab dik etib o'rnidan turdi. Afti angori o'zgarib, "Xudo haqqi, bu odam bizni sehrladi!" deb baqirdi. Azbaroyi asabiylashganidan portlaguday ahvolda edi. Baqirib chaqirardi. Mashvaratning bu tarzda davom etishidan yaxshilik kutib bo'lmasdi. Mehmonlar birin-ketin tarqaldilar. Ertasi kuni yana ziyofat chaqirildi. Abu Lahab yana bir qiliq chiqarmasin deb endi u taklif etilmadi. Ammo Bani Hoshimning takror yig'ilganlarini eshitib, taklifsiz keldi. Sen taklif etilmagan eding-ku, nega kelding, deyilmadi.
Mehmondorchilik so'ngida bir kun oldingi razilligini takrorladi. Og'ziga kelgan gaplarni qaytarmadi. So'zlarini qarindoshlariga sen kabi yomonlik qilgan kimsa hali hayotda bo'lgan emas deb tugatdi. Kayfiyat yana buzildi. Asl maqsad oydinlashmasdan mehmonlar yana tarqalib ketdilar. Xo'sh, Abu Lahabning niyati nima edi? Nega janjal chiqarish payida bo'ldi? 40 yildan beri hammaning taqdiru tahsiniga sazovor bo'lib kelgan jiyanini noqulay ahvolga solishdan nima uchun bunchalik xushlanardi? Buning yagona sababi quyidagi voqea edi. Bir kun Abu Lahab ukasi Abu Tolib bilan janjallashib qolib, uni yotqizib oldi da bo'g'a boshladi. Voqea ustiga mazkur jiyani yetib keldi va Abu Tolibning tarafini oldi. Abu Lahabni uning ustidan itarib, yiqitib yubordi. Shundan keyin kaltaklash navbati Abu Tolibga o'tdi. Abu Lahab mana shu voqeadan keyin jiyaniga dushman bo'lib qolgan, buni hech qachon unutmayman degan edi. Abu Lahab kek saqlovchi odam edi. Hasadgo'ylik illati bor edi unda. Ichidan yondirayotgan bu kek va hasad uning haqqa boradigan yo'lini taqataq berkitgan, so'z eshitadigan, so'z tushunadigan holatda emas edi. Holbuki Nabiy Akram sallallohu alayhi vasallam oradagi bu sovuqchilikni bartaraf etish uchun ikki nuridalari sevikli qizlari Ruqayya bilan Ummu Gulsumni Abu Lahabning ikki o'g'liga unashtirib, yaxshi niyatda yaqinlashishni istagan edilar. Ammo bu tadbir ham Abu Lahabning ichini yondirayotgan tuyg'ularini so'ndirmadi. Oradan ancha muncha g'amgin kunlar o'tdi. Jabroil Amin kelib, yuqorida keltirilgan amrni yana takrorladi. Amr ado etilmasa azob kelishi haqida xabar berdi. Janobi payg'ambarimiz qarindoshlarini yana taklif etdilar. Ovqat yeyildi, sut ichildi. Sal keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam darhol o'rinlaridan turib shunday so'z boshladilar. Mard yigit oila a'zolariga yolg'on gapirmaydi. Men esa hammaga yolg'on gapirgan taqdirimda ham sizlarga so'ylamayman. Jami insonlarni aldasam ham sizlarni alday olmayman. Shunday ekan, ey Abdulmuttalib avlodi, qasam ichib aytamanki, men keltirgan narsadan ham sharafli va foydali bir narsani hali hech bir inson o'z qavmiga keltirgan emas. Men sizlarga dunyo va oxiratning saodat va sharafini keltirdim. Alloh taolo menga sizlarni ushbu dinga da'vat etishimni buyurdi. O'zidan boshqa hech bir ma'bud bo'lmagan Alloh nomidan qasam ichib aytamanki, men uning butun insoniyatga va xususan sizlarga yuborgan payg'ambariman. Sizlar xuddi uyquga ketganday bir kuni kelib o'lishingiz, uyqudan turganday qayta tirilishingiz muqarrardir. Shundan keyin qilgan amallaringizning hisobini berasizlar. Yaxshiliklaringizga javob, yaxshilik ko'rasizlar, yomonliklaringizga jazosini tortasizlar. Jannat ham, jahannam ham abadiydir. Orangizda menga aka-ukalik qilib, qaysi birlaringiz yordamchi bo'lasiz? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam so'zlarini shu tarzda yakunladilar. Ammo biron kishidan sado chiqmadi. Hamma bir-biriga qaradi, boshlarini egdi. Oraga og'ir sukunat cho'kdi. Nihoyat, hali balog'atga yetmagan Ali oyoqqa turdi. Oralaringda eng kichigi va zaifi menman, ammo men sizga bajonidil yordamchi bo'laman dedi. Alining bu xatti-harakati u yerdagilarni kuldirdi. Ayrimlar Abu Tolibga qaradi. Abu Lahab yana janjal chiqarishga urinardi. Agar buning bu so'zlarini boshqa arablar ham eshitib oyoqqa tursalar,
o'zimizni qutqara olmaymiz. Bizni laqillatyapti bu, der. U yerdagilarning ko'ngliga vahima solishga urinar edi. Abu Tolibning jahli chiqdi. Ey qo'rqoq, nimalar deyapsan o'zi? Toki biz tirik ekanmiz, Xudo nomi bilan qasam ichamanki, Muhammadga yordamchi bo'lamiz, qo'riqlaymiz, dedi. Mashvaratda Abu Lahabning fikrini quvvatlaydigan biror kishi ham chiqmadi. İmon yo'liga kirilmasa-da, Abu Lahab singari ochiqdan-ochiq Muhammadga qarshi chiqqan biror kimsa bo'lmaganining o'zi ham yaxshi bir natija edi. Da'vat yo'lida yana bir odim qo'yildi. Janobimiz, bas, siz o'zingizga buyurilgan ishni yuzaga chiqaring va mushriklardan yuz o'giring. Hijr surasi 94-oyat. Amrini oldilar. Endi ishni yashirincha yuritish davri tugagan edi. Yaqin uzoq, tanish notanish hamma kishilar bu da'vatdan boxabar bo'lishi kerak edi. Nabiy akram janobimiz maqsadlarini amalga oshirish uchun makkaliklar eng muhim ishlarni bajarishda tutadigan yo'lni tutdilar. Ka'ba yaqinidagi Safo tepaligiga chiqdilar. Qo'llarini quloqlariga qo'ydilar va bor ovozlari bilan "Ey Sabahah, yo Sabahah" deb chaqirdilar. Muhim bir muammo yuzaga chiqqani hammaga ma'lum bo'ldi. Makkaliklar Ka'ba atrofiga to'plana boshladilar. Kela olmaganlar odam jo'natishdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam atroflarini o'rab olgan ommaga xitoban "Ey Qurayshliklar, sizlarga shu tog'ning etaklaridan bir suvoriy qo'shin hujum qilishga tayyor turganini aytsam, menga ishonasizlarmi?" dedi. Taraddudlanmay javob berishdiki, "Sening yolg'on gapirganingni hali shu paytgacha eshitmadik. Yo amin, albatta ishonamiz. U holda ma'lumingiz bo'lsinkim, men sizlarga buyuk va og'ir va mashaqqatli azobning kelishidan oldin yetishgan bir xabarchiman. Sizlarni Allohdan boshqa hech bir ma'budning yo'qligiga va men uning rasuli ekanligimni qabul etishga da'vat qilaman. Agar qabul etsalaringiz, jannatga kirishingizga to'la kafolat beraman. Qabul etmasangizlar, sizlarga bu dunyoda ham, oxiratda ham foyda bera olmayman. Imom Muslim 4877. Shu on uning so'zi bo'lindi. Eng oldingi qatordan birida turgan soqolli odam yerdan bir tosh olib unga qarata otdi. La'nat senga. Qo'llaring akashak bo'lgur, bizni shuning uchun bu yerga to'pladingmi deb hayqirdi. Kim bo'ldi bu odam? Kim bo'lardi? Payg'ambarimizning amakilari yana o'sha Abu Lahabda. Amakilariki shunday munosabat bildirarkan, begona kishilardan nima ham kutib bo'lardi. Kelganlar boshlari egik holda tarqaldilar. Holbuki oralaridan mart bir yigit chiqishi kerak edi va dar haqiqat sendan hech mahal yolg'on gap eshitmadik, ammo bu dafa abadiy saodatga erishish yoki undan mahrum bo'lishday bir muammo qarshisida turibmiz. Allohning payg'ambari ekanligingni qanday isbot qilasan deyishi kerak edi. Qayerga boshlasa, o'sha tomonga ketaveradigan olomon emas, bir nima qilayotganini, nima qilishi lozimligini biladigan, bilishni istaydigan insonlar jamoasi ekanliklarini ko'rsatishlari, javob va isbot talab etishlari kerak edi. Qisqasi, Abu Lahabning bu xatti-harakati bu yig'inning tarqalib ketishiga sabab bo'lmasligi darkor edi. Buyuk payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam u yerni o'ta g'amgin ravishda tark etdilar. Abu Lahab Safo tepaligidan qaytarkan zimmasiga tushgan vazifani ado etganiga amin bo'ldi. Bir necha kungina avval qarindoshlari orasida ko'rsatgan sehr jodulari yetmaganday ustiga ustak butun Quraysh qabilasini o'ziga jalb etishga
kirishganiga befarq qaray olmasdi. Aks holda bu ishning natijasi muvaffaqiyatli tugar va Muhammad Amin ulkan shuhrat sohibi bo'lar. Abu Lahabday bir kishini soyasida qoldirajak mavqelarga erishar edi. Mukammal o'ylangan bir sovuq urush yo'lini tutishdan boshqa chora yo'q degan fikrga keldi u. Muhammadni yolg'izlatib qo'yish hamda muvaffaqiyatsizlikka uchratish uchun qo'lidan nima kelsa orqaga surmasdan o'shani qilishga ahd etdi. Xotini Ummu Jamil ham unga ham fikr edi. Shu kundan e'tiboran hatto darvozasi ham bir bo'lgan qo'shnining, ya'ni Muhammad Aminning uylariga devor ortidan toshlar kelib tusha boshladi. Erta saharda uydan chiqqanlarida eshik tagiga tashlangan axlatga duch keldilar. Oyog'iga botsin degan niyatda yo'lakka yoyib tashlangan tikanlarni ko'rdilar. Axloqsizlarcha bu xatti-harakatlar johil er-xotin o'rtasida xuddi musobaqalashayotganday ulug' g'ayrat bilan davom ettirildi. Abu Sufyonning singlisi va Abu Lahabning umr yo'ldoshi bo'lgan Ummu Jamil Rasululloh sallallohu alayhi vasallam janobimizga ro'baro kelib qolganda ba'zan shaytoningdan qanday xabarlar bor deb kinoya qilar, ba'zan qovog'ini solib olar va yana gohida ne xabar ko'klarda, ko'raylikchi, bugun qanday safsatalar bilan millatni aldar ekansan deya ming'irlar, u zotni bezovta qilar edi. Natijada Jabroil Amin ilohiy devondan qat'iylashgan o'zgarmas bir hukmni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga yetkazdi. Abu Lahabning qo'llari qurigay, halok bo'lgay. Aniqki, u quridi, halok bo'ldi. Mol-mulki va kasb qilib topgan narsalari unga asqotgani yo'q. Yaqinda uning o'zi ham uning o'tin orqalagan bo'ynida pishiq toladan eshilgan arqoni bo'lgan xotini ham lovullab turgan alangali do'zaxga kirajak. Masad surasi 1-5 oyat. Oliy bir haqiqat va adolat bor edi bu surada. Payg'ambarimizning amakilari bo'lsa ham haqqa bo'yin egmagan, mavloyi Zuljalolga itoat etmagan kishi o'z boshini yeyishi, jazosini tortishi muqarrar edi. Bu sura aylanib Abu Lahabning qulog'iga ham yetib bordi. Qattiq g'azablanib ketdi. Mana ko'rasan, ey Muhammad, haqiqiy urush endi boshlanadi. Kimning qo'li qurishi, kim mag'lubiyat azobini tortishi aslida endi oydin bo'ladi deb g'uldiradi. Shundan keyin devordan axlat tashlashlar yana avj oldi va Rasulullohning hovlilari yurib bo'lmas holatga keltirildi. Janobi payg'ambarimiz esa bu razilliklarga javoban: "Ey Abdumannof o'g'illari, bu qanday qarindoshlik axir? Bu qanday qo'shnichilik?" derdilar. Har kuni alohida bir sabr toqat, alohida bir sabot bilan bu vaziyatga nisbatan yuraklarini keng qildilar. Payg'ambar janobimiz eshikdan chiqishlari bilan duch keladigan fojiyaviy manzaraga ora-sira bir nodon xotinning qahqahasi bilan qo'shiladigan bo'ldi. Bu xotin o'zini tiya olmay, "Amr etginda shaytoning bilan hovlingni tozalab ketsin" deb baqirar edi. Bir kuni Abu Lahab g'alati bir holga duchor bo'ldi. Har kungi odatini qilib, axlatlarini bir iflos chelakka solib, Muhammadning hovlisiga to'kish uchun ketayotgan edi. Endi to'kaman deb turganida, allaqanday baquvvat qo'llar orqasiga chang solganini his etdi. O'girilib qaradi. Qarshisida ukasi Hamza turardi. "Nima qilyapsan?" dedi Abu Lahab.
Dovdiragancha Hamza ortiq kutib turmadi. Menga ber chelakni deya shartta oldida bir hamla bilan akasining boshidan to'kib yubordi. Soch soqoli rasvo bo'lgan yuz ko'zidan yuvindilar oqayotgan Abu Lahab ruhi singari jirkanch bir ovoz bilan chinqirdi. Ahmoq, dinsiz. Hamza g'urur bilan rasvoyi jahon bo'lgan akasiga tikilib turar, yengil kulimsirar edi. Abu Lahab g'uldiradi. Uyalmaysanmi shunday qilishga? Bu hali holva edi. Chunonchi Hamza dediki, "Yo'q, sira ham uyalmayman. Qaydaga juda mamnunman. Sen o'zing har kuni ukangni o'g'liga shunday ifloslikni qilganda nega uyalmading? Bu ishni boshqalar qilsa, oldini olish o'rniga sening bu qadar pastkashlik qilishning ayb emasmi?" Abu Lahab Masad surasini o'qidi. "Xo'sh, bunga nima deysan? Odam o'z amakisini ham do'zax qiladimi? Sen shunga loyiq bo'lding. Yo Abu Lahab, qani aytchi, unga bu darajada telbalarcha razillik qilgan yoki qilayotgan yana kim bor? Oldin sen unga qarshi dushmanlarcha harakatga kirishdingmi, yo u senga bekordan bekorga shu so'zlarni aytdimi? Nega boshqa amakilari haqida bunday demadi-yu, sen haqingda shunday gapirdi? Men qo'rqamanki, ey Abu Lahab, ukangning o'g'li tomonidan berilgan bu xabar bejiz emasdir." Abu Lahab asabiylashgan tarzda tez-tez yurib uyiga kirib ketdi. Bir tomondan amakilari Abu Lahabning bitmas tuganmas odobsizliklari, ikkinchi tomondan esa boshqa qo'shni Uqba ibn Abu Muaytning xuddi Abu Lahab bilan raqobat qilayotganday ko'rsatayotgan aziyatlari natijasida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Ka'baga yaqin bir joyda istiqomat qiluvchi Arqamning uyiga ko'chdilar. Butun oila ko'chdimi yoki faqat payg'ambarimizning o'zlari tong saharda ketib, oqshomda qaytib kelarmidilarmi? Bizningcha ikkinchi taxmin haqiqatga yaqinroq bo'lsa kerak. Ehtimol payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ertalabdan kechgacha u yerda bo'lgandirlar. Hatto ba'zan kechalari ham o'sha yerda yotib qolgandirlar. Va shu yo'sinda xotinlari yo qizlarini qo'shnilarining bezovta qilishlaridan xalos etgan bo'lsalar ajab emas. Zaif ayollarga qarshi uyushtiriladigan bunday harakatlarni arablar o'ta chirkin ish deb baholardilar. Ayniqsa bunday harakatlarni Hazrati Hadicha shaxsiga yo'naltirishni qo'shnilari niyat qilmaganlar. Mana shu sabablarga ko'ra uydan vaqtincha chiqish bilan payg'ambarimiz janoblari oila a'zolarini tinchlik, xotirjamlikka erishtirdilar. Shu voqealik ikkinchi taxminning haqiqatga yaqinroq ekanligini tasdiqlaydi. Abu Lahab va uning xotini Ummu Jamil o'zlarini do'zaxi deb e'lon qilgan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan o'ch olish uchun yana bir ishga qo'l urdilar. O'g'illari Utba bilan Muattibga, "Muhammadning qizlarini rad etasizlar. Yo bizni yo ularni tanlanglar," dedilar. Natija shu bo'ldiki, bir xabar jo'natilib, unashtirish rishtalari uzilgani bildirildi. Ba'zi rivoyatlarga ko'ra, bu unashtirish emas, nikoh rishtalari edi. Ularning fikricha bu harakat Rasuli Amindan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan olingan ajoyib bir intiqom edi. Ich-ichlaridan xursand bo'lishdi. Iflos otash bilan yongan va yonajak yuraklari bir oz tinchidi go'yo. Hikmati cheksiz Mavlo shu vasila bilan Habibi adibini og'ir bir yukdan xalos etganini, uning hali o'n guludan biri ochilmagan qizlarini bunday sharafsiz bir oilaning kelinlari bo'lish haqoratidan uzoq tutganini,
ular nizo va qiynoqlar. Bir kuni oqshomga yaqin Abu Dub vodiydan o'tayotganlar bir qancha yoshlarning g'aroyib xatti-harakatlar bilan mashg'ul ekanliklarini ko'rib qoldilar. To'xtab kuzata boshladilar. Bu orada yoshlar namoz o'qib bo'ldilar. Ahnas ibn Sharik ismli yo'lovchi ularga murojaat etdi. Nimalar bilan shug'ullanganingizni so'rasam bo'ladimi? Ko'rib turganingday ibodat qilayotirmiz. G'aroyib hodisa, sanamingiz qani? Qanaqa sanam? Birodar, qanaqa sanaming? Nimasi odatdagi sanamda? Biz oddiy sanamlarga sig'inmaymiz. Abu Sufyon suhbatga aralashdi. Ya'ni buyuk Hubal kabi Lot va Uzzo kabi sanam demoqchi. Ular ham boyagi tosh emasmi? Boshqa toshlarda nima farqi bor ularning? Bahs shu yo'sinda qizib ketdi. Kelganlar haligi musulmon yoshlarning ustidan kula boshladilar. Vaziyat tobora keskinlashar edi. Saat tezda asabiylashdi. Hoziroq daf bo'linglar bu yerdan, deya shiddatlandi. Voy voy, qo'rqib ketdik. Nima, bizni quvib yubormoqchimisan, deya mazax qilishdi ular. Albatta, tez yo'qolinglar bu yerdan. Ma'lum bo'ldiki, sen kaltak yegin kelyapti ekan. Ey Sa'd, seni bir oz tarbiyalab qo'ymasak bo'lmaydiganga o'xshaydi. Toki tilingni ha deb uzaytiravermagin. Yuqoriroqda bir kalla suyagi turardi. Sa'd uni olmoqchi bo'lib cho'zildi. Oldi-yu eng oldinda turgan yigitning boshiga tushirib yubordi. Suyak qattiq tushib haligi yigitning boshini yordi. Yuzi qora qonga belandi. Pichoq suyakka borib qadalgan bo'lar ish bo'lgan edi. Shu bois ikki kishining ham adabini bermoqchi bo'ldi. Ammo endi o'zi ta'zirini yeb qolishi ham mumkin edi. Shuni sezib darhol orqaga chekindi, qocha boshladilar. Ilohiy vahiy kelganidan beri mushriklar bilan ilk bor yuz bergan to'qnashuv mana shunday sodir bo'ldi. Bu yo'lda birinchi marta qon Sa'd ibn Abu Vaqqos tomonidan oqizildi. Sa'd ibn Abu Vaqqos yuqorida bayon qilingan janjaldan so'ng ortiq yashirinishning foydasi yo'qligini bilardi. Makkada bu janjal haqida eshitmagan kimsa qolmadi hisob. Shunchaki bir janjal bo'lsa, balki bir ikki joyda gapirishib tezda unutilib ketardi. Ammo bu favqulodda hodisa bo'lib, hali ko'plarga noma'lum bo'lgan din yo'lidagi kurash edi. Shu bois uzoq yaqindan juda ko'p kishilarning diqqatini tortdi. Sa'dning onasi hamma voqeani eng oxirgi bo'lib eshitganlardan biri edi. Zotan Sa'd ham endilikda uyining bir burchagiga bukunib olib, namozini shu yerda o'qiy boshlagan edi. Kun botmasdan, ya'ni asr vaqti 2 rakat va bomdod vaqti kun chiqmasdan 2 rakat namozlarini o'qiyotgan edi. Shunday bo'lsa ham, uyda o'qiyotgan bu namozlarni uzoq vaqt onasidan yashirib yurish imkonsiz edi. "O'g'lim, bu nima qilganing?" deb so'radi bir kuni onasi. "Namoz o'qiyapman, sevimli onajonim." "Ya'ni haligi janjalning chiqishiga sabab bo'lgan namozmi bu?" "Yo'q, onajon, janjalga bu namoz sabab bo'lmadi. Ularning odobsizliklari, bizning ustimizdan kulishlari, yomon so'zlarni aytishlari sabab bo'ldi." "Xo'p, shunday deylik. Eshitishimcha, sen Abdulmuttalibning nabirasiga qo'shilgan emishsan. Uning diniga kiribsan." "To'g'ri, onajon, uning diniga kirdim. Butlarga qullik qilishdan qutuldim. Osmon va falak va yerni yaratgan buyuk Allohning huzuriga boshimni qo'yib, sajda qilish saodatiga sazovor bo'ldim. Muhammad senga nimalarni amr etadi?" "Ular bizga butlardan yuz o'girishni, yakka-yu yolg'iz Allohga ishonishni, faqat ungagina sajda qilib namoz o'qishni, qarindoshlarga,
barcha odamlarga nisbatan yaxshi muomalada bo'lishni buyuradilar. Xo'sh, ota-ona qarindoshlar ichida eng yaqini emasmi? Albatta shunday onajon. U holda men sendan darhol Muhammad bilan aloqangni uzishni talab etaman. Bu ish qo'limdan kelmaydi onajon. Hamda har nima evaziga bo'lsa ham o'g'lini o'zining eski dinidan ko'rishni istardi. Menga qara o'g'lim, meni yaxshi ko'rsang, bu dindan qaytasan. Yaxshi ko'rmasang, u holda bilganingni qil. Onajon, seni na qadar yaxshi ko'rishimni o'zing bilasan. Ammo men kirgan bu yo'l yo'llarning eng to'g'risi, dinlarning eng go'zalidir. O'lsam ham bu yo'ldan toymayman. Ortiq tortishib o'tirishning hojati yo'q. Ona bu safar so'nggi chorani ishlatmoqchi bo'ldi. U holda shuni yaxshi bilginki, ey Sa'd, sen bu dindan voz kechgunga qadar qasam ichib aytamanki, hech narsa yemayman ham, ichmayman ham. Yo eski diningga qaytasan, yoxud onangning qotiliga aylanasan. Oqibatda noming nafratu la'natlar bilan tilga olinadigan bo'ladi. O'g'ilginam shunday so'zlarni aytib uydan chiqdi. Safoga, Marvoga bordi. O'sha tepaliklarga o'rnatilgan Isof va Noila butlariga qo'lini surdi va uyiga qaytdi. Shu yo'sinda o'lim ro'zasini tuta boshladi. Kech bo'ldi, kun botib tong chiqdi. Tong otdi. Ayol hamon so'zida turar, yemas ham, ichmas ham edi. Sa'dning ora-sira bu bema'ni isyondan qaytarish uchun qilgan xatti-harakatlari zoyi ketdi. Ayol unga faqat qaytasanmi der, istagan javobni ololmagach, gap-so'zni ham yig'ishtirar edi. Yemay, ichmay, Sa'd bilan gaplashmay davom ettirilgan o'lim ro'zasi tufayli 3-chi kunning oqshomiga borib onaning darmoni qolmadi. Xo'rozlar tong otganidan xabar berganlarida ayol ham hushidan ketgan edi. Ikkinchi o'g'li Umora uni hushiga keltirish uchun yuziga suv sepdi. O'ziga kelishi bilan Sa'd nima qildi deb bosinqiradi. Shu yerdaman onajon, qaytdingmi? Ota-bobolaringning diniga qaytdingmi? Yo'q, endi qaytolmayman onajon. Ona yana hushidan ketdi. Suv ichirishga urindilar. Og'zini chop bilan ochib, zo'rlab ovqat quydilar. Ayol bir zumda yana o'ziga keldi va qo'liga ilingan bir kaltak bilan Sa'dning burniga urdi. U ha deb la'natlar yog'dirar, duoibad qilar edi. Sa'dning burni yaralandi. O'lguniga qadar o'sha yaraning izi yaxshi yomon kunlaridan bir xotira o'laroq qoldi. Sa'd burnidan oqayotgan qonga qaramay onasining qarshisida tiz cho'kdi. Sevikli onajonim dedi. Seni juda yaxshi ko'rishimni bilasan, lekin shuni ham yaxshi bilginki, 100 ta joning bo'lsa, ko'z o'ngimda 100 marta o'lsang ham men bu dindan voz kecholmayman. Endi istasang bu bema'ni o'jarlikka barham ber. Va ovqatingni ye, istamasang yema. Shundan keyin mahzun bir ahvolda ko'zlaridan achchiq-achchiq yoshlar oqib o'rnidan turdi. Dardini yengillatishni istadi. Ona dunyoda eng sevimli jigar go'shasiga qanday qilib bu tarz munosabatda bo'ladi? Uni kufrga qaytarish uchun qanaqasiga bu nodonlikka boradi? Bundan buyon onasiga qanday munosabatda bo'lsin? Orada bir gap uzildi. Endi uni qanday qilib qaytadan tugunsiz bog'lash mumkin axir? Shular haqida payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan so'ramoqchi, u zotning muborak tillaridan eshitadigan so'zlari bilan ko'ngliga taskin bermoqchi edi. Ammo bular haqida so'zlashga fursat bo'lmadi. Chunki malaklar olamidan kelgan yangi bir ilohiy hukm yer yuziga taralayotgan payg'ambarimiz u vahiyni qabul qilish bilan ovora edilar. Sa'd
qalbi to'la hurmat tuyg'ulari bilan nabiylar tojining so'nggi sohibi bo'lmish buyuklar buyugining huzuriga kirganida u zotning muborak yuzlarida hali ham vahiyning ta'siri sezilib turardi. Sa'd bir necha soniya bu muborak chehraga tikilib qoldi. Diqqat bilan, o'ta sinchkovlik bilan qaradi. Qo'rqiladigan, tashvishlanadigan birorta ham nuqta chizig'i yo'q edi bu chehrada. Go'yoki vujudlaridagi yurak yoritayotgan edi bu yuzlarni. U yurak qanchalar sof bo'lsa, bu yuz ham shunchalar pok, shunchalar purziyo edi. Yurakda yo'q narsa yuzlarida ham yo'q edi. Bu muborak yuzga qaragan ziyrak kishi shubhalanaman, bu yuz menda ishonch tug'dirmadi, deyishi aslo mumkin emas edi. Hech kimsaga nisbatan yomonlik qilishni ravo ko'rmagan bu nuroniy chehra ishonchlilikning hamma belgilarini o'ziga jo etgan edi. Bir daqiqadan so'ng yozuv taxtasi sifatida keltirilgan kurak suyagiga Nabiy Akmalning sallallohu alayhi vasallamning og'izlaridan to'kilgan vahiy kalimalari naqsh etildi. Biz insonga ota-onasi, ya'ni ularga yaxshilik qilishni amr etdik. Onasi unga ojizlik ustiga ojizlik bilan homilador bo'ldi. Ya'ni qornidagi homila kattargan sari onaning holi qurib zaiflasha borur. Uni ko'krakdan ajratish muddati 2 yilda kelur. Biz insonga buyurdikki, sen menga va ota-onangga shukr qilgin. Yolg'iz o'zimga qaytajaksan. Agar ular seni o'zing bilmagan narsalarni menga sherik qilishga zo'rlasalar, u holda ularga itoat etma. Ularga garchi kofir bo'lsalar-da, dunyoda eng yaxshi muomalada bo'lgin va o'zing menga ijobat tavba qilgan kishilarning yo'liga ergashgin. So'ngra o'zimga qaytursizlar, bas men sizlarga qilib o'tgan amallaringizning xabarini berurman. Luqmon surasi 14-15 oyat. Sa'd ortiq savolga o'rin qolmaganini his etdi. So'ramasa ham miyasini g'ovlayotgan savollarga javob topgan edi. Yer yuzida faqat ikki inson orasida bo'lib o'tgan, ammo haqiqatan ham ulkan ahamiyatga ega bo'lgan bu voqea malaklar olamidan xususiy bir farmon kelishiga sabab bo'lgan. Toki yer yuzida ona va o'g'il bor ekan, doimo o'timli bo'lajak bir hukm kelgan edi. Ayol ham o'z navbatida o'lim ro'zasiga barham berdi. Zubayr ibn Avvomning onasi Safiya janob payg'ambarning ammalari edi. Otasi Avvom esa Hijor jangida halok bo'lgan. Zubayrning musulmon bo'lganini amaksi eshitib, yuzi burishib ketdi. Jiyanining bu ishidan aslo xursand bo'lmagan edi. Eshitganlarim rostmi ey Zubayr, deb so'radi jahldan o'zini zo'rg'a tiyib. Qaysinisi amaki? Ya'ni sabiy yulduzlarga sig'inuvchilardan bo'lganmishsan. Aslo amakijon, hech qachon sabiy bo'lolmayman, deb javob qildi Zubayr. Uning to'g'ri so'zli ekanini amaksi bilardi. Demak, tuhmat qilishibdi-da, dedi va suhbat shu bilan tugadi. Oradan o'tgan bir necha kun davomida amaki bu haqda so'z boshqa o'ylamadi. Ammo tasodifan uni namoz o'qiyotganda ko'rib qolib, fig'oni ko'kka ko'tarildi. Sen tunov kuni menga yolg'on so'zlabsan-da, Zubayr, dedi. Men yolg'on gapirmadim, unday niyatim ham yo'q, amakijon. Ya'ni Muhammadning da'vatiga yurib, uning diniga kirganingni inkor qilasanmi? Yo'q, hech qachon inkor qilmayman. Muhammad ibn Abdullohning diniga kirganim rost, ammo u sabiy emas, men ham hozir ham yaratganga sajda qilayotgan edim. Masala endi oydinlashdi, dedi amakisi.
U holda amaking sifatida darhol eski diningga otang avvomning va mening dinimga qaytishingni talab etaman. Bunday qilolmayman amakijon. Jiddiy gapiryapsanmi Zubayr? Amakisining bunday deyishi o'ta tabiiy bir hol edi. Chunki tushida ham Zubayrning bunaqa javob berishiga ishonmasdi. Hayrat va g'azab ichida berilgan savolga Zubayr g'oyat xotirjamlik bilan "Albatta amakijon, jiddiy gapiryapman" deb javob qildi. "Men seni amakiga qarshi chiqadigan bola bo'lasan deb sira kutmagan edim." Shu kungacha bunday xatti-harakatni ko'rmadim. Demak, endi butunlay o'zgaribsan-da. Zubayr anchagacha pand nasihat tingladi, ammo bular foyda bermadi. Nasihatlar kor qilmagach, qo'l oyog'i bog'landi. Bir xonaga qamab qo'yildi. Oradan 24 soat o'tdi. Bu jazo yetarli bo'lishi kerak edi. Tong saharda amakisi Zubayrning qo'l oyog'ini bo'shatish uchun yoniga kirdi. "Kechiring amakijon, mendan xato o'tdi, pushaymonman." Zubayrdan shu gapni eshitish, uni bag'riga bosish, ko'zlaridan o'pib o'zining afsuslarini ham aytishni istardi. Hali 16-17 yoshlarda bo'lgan, yaxshi yomonni farqlamaydigan jiyaniga otalik qilish uning vazifasi edi axir. "Qalaysan, yo Zubayr, ko'rib turganingday amakijon, ya'ni pushaymon bo'lmadingmi?" Shunday derkan, olib kirgan butini Zubayrning oldiga qo'ydi. "Qani, bunga sajda qilginda, u ham o'z navbatida seni af etsin." Zubayr achchiq-achchiq kuldi. "Bir toshning qoshida qanday qilib egilib sajda qilaman axir?" Amakisining ko'zi qonga to'ldi. "Aqldan ozdingmi Zubayr? Nimalar deyayotganingni bilasanmi? Necha yillardan beri men unga sig'inib kelaman. Sening otang, onang, bobolaring ham hammasi uning qoshida sajda qilganlar." Shundan keyin butga o'girildi va yig'lamoqdan beri bo'lib, "Af et uni. Nima qilayotganini bilmaydigan bir bechora aldanibdi. Hali juda yosh u" deya yolvordi. So'ng yana Zubayrga o'girildi. "Tushundim, endi seni yaxshilik bilan yo'lga sololmas ekanman" deya hurmat bilan butni olib tashqariga chiqib ketdi. Bir ozdan so'ng eshikning tagiga o'tin qalandi. Olov yoqildi. Xona tutunga to'la boshladi. Zubayr dimoqni bug'uvchi bir tuman og'ushida qolgan edi. Tinmay aksirar, nafas olishi og'irlashar, ko'zlari, tomog'i o't kabi yonar edi. Shu onda Nabiy Akram sallallohu alayhi vasallamning ushbu muborak so'zlari quloqlari ostida jaranglay boshladi. "Uch narsa bordir. Kimki mana shu uch narsaga ega bo'lsa, komil bir iymon sohibi demakdir. Alloh taolo va rasulini boshqa har qanday borliqdan ko'ra ortiq sevish, bir insonni faqat Allohning roziligi uchun yaxshi ko'rish, takror kufrona hayotga qaytishdan olovga tashlanganday qo'rqish va nafratlanish." Zubayr zo'rg'a zo'rg'a nafas olar, ko'zlari va burnidan tinimsiz yoshu suv oqar, chakkalari lukillab og'rir edi. Xonaga to'lgan tutun orasida "Allohim sabr ber" tarzida iltijo qilar, uning so'zlari beshak oliy devongacha yuksalayotgan edi. Nihoyat og'ir og'ir nafas olishu beto'xtov aksirishlar so'nggi bor "Allohim" deya so'z bilan to'xtadi. Zubayrning yerga yiqilgani ma'lum bo'ldi. Olov o'chirildi, eshik ochildi. Xonadagi tutun chiqarildi tashqariga. O'rniga toza havo kirdi. Zubayrning tashqariga olib chiqdilar. Yuziga sovuq suv sepib hushiga keltirildi. Ko'zlarini ochganda tepasida amakisi turardi. Ammo hamon boshini ko'tarishga majoli yo'q edi. Qayta-qayta suv sepildi. Amakisi yonidagi butga ishora qildi.
Zubayr nigohlari bilan javob berishga urindi. O'lsam o'laman, ammo unga qul bo'lmayman deyishni istardi. Demak, fikringda sobitsan, shundaymi Zubayr? Zubayr pichirlab javob berdi. O'lish bu jonsiz toshga sajda qilishdan yaxshiroqdir. So'nggi so'zingmi shu? Yo'q, bugina emas. U holda sendan so'nggi so'zingni so'zlashingni kutyapman. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. Mana mening so'nggi so'zim. Doimo shu bo'lajak. Zubayrning yuziga shiddatli bir musht kelib tushdi. Keyin yana o't yoqildi. Xona yana bo'g'uvchi tutunga to'la boshladi. Takror uzoq yuluq davomli aksirishlar boshlandi. Ko'p o'tmay Zubayr hushidan ketdi. Bu zulm bir necha bor takrorlandi. Natija o'zgarmadi. Hammasida qaytish taklif etildi. Hammasida bu taklif rad etildi. Axiri amaksi odam bo'lmaydi deb hukm chiqardi va qo'yib yubordi. Zubayr ibn Avvomning onasi Safiya janobi payg'ambarimizning ammalari edi. O'g'liga berilgan bu qiynoqlarga uning munosabati qanday bo'ldi? Rozi bo'ldimi yoki rozi bo'lmasa ham qarshilik ko'rsatishga jur'at eta olarmidi? Yoxud uning noroziligi hech kimga bildirilmadimi? Bu savollarning javobi tarix zulmatlariga ko'milgandir. Usmon ibn Affon musulmon bo'lgan kunlarda 30 yoshlar chamasi bir qirchillama yigit edi. O'rta bo'yli, bug'doyrang tanli, go'zal yuzli, ser soqol edi. Tozalikni yaxshi ko'rar, doimo ozoda kiyinib yurar edi. Musulmon bo'lgan kungacha ham og'ziga ichkilik olmagan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning amakilari bo'lmuş Ummu Hakim Bayzoning qiz tomonidan nabirasi edi. Ma'lum bir paytgacha uning musulmon bo'lganini hech kim bilmadi. Hakim ibn Abul As bir kuni jiyani Usmon ibn Affonni namoz o'qiyotganida xuddi jinoyat ustida ushlab olgandek ko'rib qoldi. Nimalar bo'lyapti Usmon? Nimalar qilyapsan o'zi? Usmon yumshoq ovoz bilan javob berdi. Namoz o'qiyapman amakijon. Ya'ni ibodat qilayotirsan, shundaymi? Ha. Xo'sh, sanaming qani? U qayerda? Men sanamga sig'inmayman. U bir tosh bo'lagi xolos, dedi Usmon va olamlarni yolg'iz Alloh yaratganini, undan boshqa hech bir iloh yo'qligini so'zladi. Hakim bu gaplarni eshitgan hamon tepa sochi tikka bo'ldi. Sen bularni qayerdan va kimdan o'rganding, dedi darg'azab bo'lib. Muhammad Amindan o'rgandim. Haqiqat ekanligiga butun qalbim bilan ishonaman. Ko'zingni och Usmon, sening uyatchan bir yigit ekanligingdan foydalanib yo'ldan ozdirayotgan bo'lmasinlar tag'in. Yo'q amaki, men vasvasaga solinmadim. Ishondim. Shu butlar iloh ekanligini qabul etsam ana unda yo'ldan ozgan bo'laman. Bu jiddiy gap emas Usmon. Ora sira do'xpo'psali ba'zan nasihatomuz davom etgan uzoq bahslashuvdan keyin Usmon arqonlar bilan bog'landi. Qamoq muddati bir necha kun davom etdi. Ammo hakim jiyanining bu mavzuda o'ta samimiy ekanligiga ishonch hosil qildi. Kelib arqonni bo'shatdi va xohlagan ishini qilishga izn berdi. Abu Uhayha Abdulmuttalibning nabirasi Muhammad Amindan biror nuqson topolmasa-da, so'nggi paytlarda u chiqargan din muammosidan xursand emas edi. Chor atrofda ko'plab yoshlarning Muhammadga qo'shilayotganini eshitib, xushyor turish va tadbirkor bo'lish lozimligini his etdi. Chunki o'g'illarini ham vasvasaga solib yo'ldan ozdirishi ehtimoli bor edi. Birinchi chora sifatida o'g'illari Hazrati Muhammad
va u zotga iymon keltirganlar bilan uchrashishni taqiqlab qo'ydi. An'anaviy hayot tarzlarini o'zgarishini kechirayotgan shirin turmushlarining buzilishini sira ham istamas edi u. Bir kuni qulog'iga yetib kelgan xabardan larzaga tushdi. Odamlar o'g'li Xolidning Makka'dan tashqarida bir vodiyda namoz o'qiyotganini ko'rishibdi. Darhol boshqa o'g'illarini o'sha yerga jo'natdi. Uni ushlab olib kelishni buyurdi. Borib qarasalar, haqiqatda ham namoz o'qiyotgan ekan. Xolid otasi Abu Uhayha Said ibn Osning huzuriga keltirildi. Sen qavmingning butlariga til tekkizishingni bila turib ham Muhammadning diniga kirdingmi? Deya Abu Hayha o'g'lini bu devonalikdan voz kechirishga urindi. Ammo Xoliddan men devona bo'lganim yo'q. O'z aqlim bilan e'tiqod etib Muhammadning diniga kirdim. U bizga to'g'ri yo'lni ko'rsatdi. O'lsam o'laman, lekin bu yo'ldan aslo toymayman degan javobni oldi. Abu Uhayha o'rnidan sapchib turdi. Qo'lidagi xivchini bilan bor kuchi bilan Xolidni boshiga urdi. Shu tariqa 2-3 marta qattiq savaladi. Tinim bilmay nafas olmay savalardi u. Nihoyat xivchin sindi. Holbuki Abu Uhayha hali xumordan chiqmagan edi. Yo'qol ko'zimdan nodon, deya hayqirdi. Bugundan boshlab sening rizqingni qiyaman. Xolid bir ahvolda bo'lishiga qaramay boshini zo'rg'a ko'tarib dedi. Har kimning rizqini Alloh beradi. Siz rizqimni kessangiz ham men ochdan o'lmayman. Xolid uyining bir xilvat burchagiga qamab qo'yildi. Qo'l oyog'i bog'langan, suv va ovqatdan mahrum etilgan edi. Ota, agar biron tangiz Xolid bilan gaplashsangiz, Xolidga berganimdan ko'ra ham og'irroq jazo beraman deb tahdid qildi oila a'zolariga. Xolidning qamalganiga 3 kundan oshganida Abu Uhayha eshikdan boshini siqdi. "Es xushingni yig'ib oldingmi?" deb so'radi. "Ha, u holda Muhammad va uning dini haqida menga nimalarni gapirmoqchi bo'lsang, marhamat." Xolid chuqur nafas oldi va gap boshladi. Muhammad Allohning rasulidir. U da'vat etayotgan din esa haq dindir. Eng to'g'ri yo'l uning yo'lidir. Abu Uhayha o'zini yo'qotib qo'ydi. Ey axloqsiz nodon, hozirgina es xushimni yig'ib oldim degan sen emasmiding? Xolid ojiz bir ovoz bilan javob berdi. Es xushim joyida bo'lgani uchun ham toshlarni ma'bud deb qabul qilmayman axir dedi. Abu Uhayha boshqa o'g'illariga buyurdi. Xolidni ko'tardilar va boshini muzday suvga tiqdilar. Necha kundan beri ochlikdan va suvsizlikdan darmoni qurigan Xolid bir pasda hushidan ketdi. Buni ko'rib suvdan chiqardilar. Bir necha daqiqa shunday yotdi. O'ziga kelgan zahoti yana suvga tushirildi. Qarshilik ko'rsatishga kuchi qolmagan Xolid yana hushini yo'qotdi. Bu qiynoq 3 marta takrorlandi. Keyin to'xtatdilar. Olib borib yana qamab qo'ydilar. Kechasi sekin eshigi ochilib, umr yo'ldoshi Umayna kirdi. U eriga ovqat olib kelgan edi. "Senga xushxabar keltirdim, ey Xolid," dedi. Sevinch yoshlarini oqizib. "Bugundan boshlab men ham sening diningga kirdim. Men ham butlardan voz kechib, yolg'iz Alloh borligiga iymon keltirdim. Muhammad Amin Allohning rasuli ekanligiga shubham qolmadi." Xolid benihoya xursand bo'lib ketdi, ammo bu xursandchilikning izhor etishiga ham darmoni yo'q edi. Ko'zlarining ichida g'ira-shira porlagan xushnudlik ziyosini ko'rishga esa qorong'ulik xalaqit berardi. Xolid olib kelingan ovqatni yedi. Sal bo'lsa ham darmonga kirdi.
yechilgan arqonni shu yerda qoldirdi. So'ngra ota xonadonini butunlay tark etib chiqib ketdi. Ertalab Xolidni qamab qo'ygan xonadon topa olmagan Abu Uxayha nima qildi? Xolidning xotiniga jabr qilindimi? Umayna xonim ham o'sha kechasi Xolid bilan birga chiqib ketdimi yoki vaqtincha yana uyda qoldimi? Bizga qorong'u. Faqat shu narsa ayonki, Xolidga ko'rsatilgan jabru jafolar uning yaqinlariga qattiq ta'sir qildi. Chunonchi, xotini Umaynaning musulmon bo'lishi buning yorqin dalilidir. Ko'p o'tmay, Xolidning ukasi Amr ibn Said ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam janobimizning huzurlarida shahodat keltirdi va musulmon bo'ldi. Shu voqeadan keyin Xolid uyiga qaytmadi. Makka tog'laridagi g'orlardan panoh topdi. Shu yerlarda to'at ibodat qilib yurdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning huzurlariga bordi. Qarshilariga tiz cho'kdi. U zotdan taralayotgan xushbo'y islardan bahramand bo'ldi. Qalblarga huzur bag'ishlovchi kalomlarini tingladi. Iymon keltirgandan so'ng takror kofirona hayotga qaytishdan olovdan qo'rqqanday qo'rqib chekingan Xolid og'ir sinovdan o'tgan komil iymon sohibi ekanligini hayotining xavf ostiga qo'yib isbotlagan edi. Asl mukofot oxiratda olinadi, ammo u hali hozirdanoq buyuklarning buyugi payg'ambarimizning huzurlaridayoq mukofotini ola boshladi. Amr ibn Abasa Sulaym qabilasidan bo'lib, qavmning yashash tarzidan norizo bir kishi edi. Ularning butga sig'inishdek jaholatga berilgani uni kuyintirardi. Ko'pincha safar chog'larida rohiblar bilan suhbatlashib qolsa, ular yaqin vaqtlarda Hijoz tomonlardan bir payg'ambar chiqadi deb gapirishardi. Shu bois Amrning ikki qulog'i yu ikki ko'zi Makkada bo'lib qoldi. Har safar Hijozdan keladigan kishilarning yo'lini poylar, ulardan Makkada yana nima gaplar bor deb surishtirar edi. Nihoyat bir kuni makkalik yo'lovchilar bilan bir yangilik topib keldilar. Gap ko'p ey Amr, dedi ular. Makka xuddi bir tosh qozondek qaynamoqda. Abdulmuttalib avlodidan Muhammad ibn Abdulloh ismli birisi payg'ambarlik da'vosi bilan o'rtaga chiqdi. Hozir hammaning og'zida shu gaplar bo'lib qoldi. Amr bir daqiqa ham vaqtini boy bermay darhol tuyasiga mindi va Makka tomon yo'l oldi. Qidirgan odamini topgan onda bir zum hayratdan lommim deyolmay qoldi. Qarshisida yuzidan nur yog'ilib turuvchi bag'oyat kelishgan yoqimli bir inson turar edi. Ko'zlari bu odamning g'oyat samimiy, rostgo'y ekaniga bir dalildek porlardi. Uzoq yillik hayotiy tajribalariga suyangan hassos yuragi go'yo bu odamga ishonmasang, dunyoda boshqa ishonsa bo'ladigan insonni qidirishing behuda, deyayotgandek tez-tez ura boshladi. Yoniga o'tirdi, ba'zi bir narsalarni so'radi. So'ngra, juda soz, men ham sening yo'lingni tanladim, senga iymon keltirdim, dedi. Shahodat kalimalarini keltirdi, musulmon bo'ldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yonlarida qolishni, u zotga qo'lidan kelganicha yordam berishni istardi. Payg'ambarimiz uning bu fikrlariga qo'shilmadilar. Sen bu yerda qolsang bo'lmaydi. Ko'rib turibsan, hozir vaziyat juda og'ir. Sen yaxshisi hozir uyinga qayt va mening g'olib chiqqanimni eshitgan zahoting kelib menga qo'shil, deya maslahat berdilar. Amr ibn Abasa rasuli
Kibriyoning bu amrlariga bajonidil rozi bo'ldi va o'sha zahotiyoq uyiga qaytib ketdi. Yillar o'tar, biron xushxabar eshitib qolarman degan umidda amr kelgan ketganlardan Makkadagi ahvol haqida so'rab surishtirar edi. G'ifor qabilasida o'z holicha kun kechirib yuradigan aka-uka bo'lardi. Akaning ismi Abu Zar, ukasining ismi Unays edi. Bir kuni Makkada payg'ambar chiqibdi degan xabar quloqlariga chalindi. Abu Zar, tuyanga minu, hoziroq Makkaga yo'l ol. Ey Unays, bular mishmish gaplarmi yoki haqiqat ekanini bilib kel, dedi. Unays akasining istagini bajo keltirish uchun Makkaga borib keldi. Qanday xabarlar keltirding, ey Unays? Bir odamni ko'rdim. Ezgulik tarafdori, yomonlikning dushmani ekan. Biroq xalq unga qarshi. Abu Zar bu javobdan qoniqmadi. Dardga davo, chanqoqlikni bosadigan javob bo'lmadi bu gaplaring, ey Unays, dedi yuragi tipirchilab. So'ngra to'rvasini yelkasiga osib, qo'liga hassasini olib, o'zi yo'lga tushdi. Makkaga keldi. Hech kimdan hech narsa haqida so'ramadi. Zamzam suvidan ichdi. Bir chekkada xayol surib o'tiraverdi. Oqshom tushgan kun qoraya boshlagan edi. Hamma birin-ketin tarqala boshladi. Birozdan so'ng haramda deyarli hech kim qolmadi. Kechani shu yerda o'tkazishdan o'zga chora yo'q edi. Shu payt hali balog'at yoshiga yetmagan bir o'smir unga yaqinlashdi. Adashmasam, musofirga o'xshaysan, shundaymi, deb so'radi. Ha, musofirman. Marhamat qil, biznikiga boramiz. Abu Zar o'rnidan turdi, bolaning ketidan uylariga bordi. Ovqatlandilar. Arablarning tong saharda Abu Zar zora izlaganimni topsam degan umidda uydan chiqib ketdi. Kech bo'ldi hamki Muhammad ibn Abdulloh haqida hech bir xabar eshitmadi. Qorong'i tushar mahali u yana kechagi joyga borib o'tirdi. Bir payt, "Hoy musofir, kecha mehmon bo'lgan uyingni yo'qotib qo'ydingmi?" degan ovozni eshitib, Abu Zar o'girildi va kechagi o'smirni ko'rdi. O'rnidan turib yana u bilan ketdi. Uchinchi kun ham yana ortiqcha gap so'zsiz o'sha uyning mehmoni bo'ldi. Tong otdi. Kelganidan beri roppa-rosa 3 kun o'tgan, u hamon izlagan kishisini topolmay sarson edi. "Hoy musofir, nega hech indamaysan? Bu yerlarga nima maqsadda kelding? Kim qani gapirchi, balki yordamim tegib qolar", dedi haligi o'smir. "Agar so'zlarimni sir tutishga va'da bersang, aytaman. Menga ishonaver. U holda gap bunday. Muhammad ibn Abdulloh ismli bir kishini qidirayapman. Payg'ambarman deb da'vo qilayotgan emish. Topa olsam, u bilan suhbatlashmoqchi edim. Menga yordam bera olasanmi?" "Sen qidirayotgan odam amakimning o'g'li bo'ladilar. Mening ismim Ali. Hoziroq u kishining huzurlariga borishimiz mumkin. Orqamdan izma-iz borasan. Agar xavfli bir narsani sezsam, devorning tagiga qaytib kelaman-da, senga ishora qilaman. Sen meni kutmay, tez orqaga qaytishing kerak bo'ladi. Agar devorning yoniga qaytib kelmasam, sen ham men kirgan uyga kirasan, xo'pmi?" "Meni xursand qilib yubording, ey Ali", dedi Abu Zar omadi chopganidan bosh ko'kka yetib. Va turli tuman hayajonu hislar og'ushida Alining ketidan yurib ketdi. To'g'ri Rasulullohning uylariga bordi. Kirdilar. Abu Zar Rasulullohni ko'rar ko'rmas butun vujudini titroq bosdi. Bir oz vaqt shu taxlitda kechdi. So'ngra o'zini tutib olib, "Keltirgan dining haqida menga gapirib bersang", dedi. "Islom dinining mohiyati, mazmun, maqsadini shaxsan
payg'ambarimizning tillaridan eshitishga musharraf bo'ldi. Tinglar ekan, qalbi tobora huzur halovatga to'layotganini his etardi. Payg'ambarimiz gaplarini tugatgach, zo'r hayajon va samimiy ishonch bilan "Men shohidlik beramanki, Allohdan boshqa hech bir ma'bud yo'qdir, yakkayu yagonadir, tengi ham, o'xshashi ham, sherigi ham yo'qdir. Yana shohidlik berib aytamanki, sen uning bizlarga yo'llagan rasulisan" dedi. Nabi Akram sallallohu alayhi vasallam g'oyat mamnun bo'ldilar. "Ey Abu Zar, sen hozircha bu ishni sir saqla. Yurtingga qayt. Ishimiz baroridan kelib g'olib chiqqanimizni eshitganingda kelib bizlarga qo'shil" deya tayinladilar. "Ey Allohning rasuli, sizni haq payg'ambar qilib jo'natgan Parvardigorimizga qasamlar bo'lsinki, ovozim boricha Makka xalqiga bu haqiqatni yetkazmaguncha hech qayerga ketmayman." Shundan keyin Abu Zar Ka'ba yoniga keldi va va'dasiga binoan qichqira boshladi. "Ey makkaliklar, eshitmadim demanglar. Shovqin suron tinib hamma musofirining yuziga tikilib qoldi. Odamlarning diqqatini jalb etishga musharraf bo'lgan musofir bor ovozda da'vosini e'lon etdi. "Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluh." Bu muborak sas masjidi haramda ilk bor yangragan shahodat kalimalari edi. Tamog'i yirtilgudek bo'lib bor kuchi bilan baqiraverdi. Ovozi Ka'baning devorlaridan masjidning burchak burchaklarigacha tarqaldi. Qurilgandan beri bu so'zlarga mushtoq bo'lgan Ka'ba ushbu muborak jumlani sog'ingan Masjidi Haram xuddi jonlanganday bo'ldi. Butun koinotning muazzam tuzumi mana shu so'zlar asosiga qurilgan desak sira yanglishmaymiz. Shu paytgacha hali hech bir inson bu yerga bunday xayrli so'zlarni so'zlamagan. Bu so'zlar azaldan abadiyatga qadar saodat va fazilatning yagona va mutloq kalitiga aylangan edi. Shu kungacha hech kim qilolmagan ishni qilgan musofirga nisbatan minnatdorlik va shafqat hissi ila to'lgan bir necha nigoh muborak baytning egasiga yo'naldi. "Allohim, o'zing uni panohingda asra" deya iltijo qildi. Boshqa ko'p kishilarning esa yuzlari burishdi. Ilk ikkilanish hissi uzoq davom etmadi. Musofir uchinchi marta kalimai shahodatni keltira boshlagan ediki, o'rnidan sapchib turganlar bo'ldi. "Ovozini o'chiring bu tirranchaning. Uring, ayamang bu ablahni" degan ovozlar bir-biriga qorishib ketdi. Abu Zarning ustiga bostirib kela boshladilar. Yomg'irdek birin-ketin yog'ilgan tomchilar, shapaloq-u kaltaklar uni yerga yiqitdi. Ustiga yopirildilar. So'kinish, qarg'ish va kaltaklar hech to'xtamas edi. Bu orada Abbos ularning orasiga kirdi. Abu Zarning ustiga yotib oldi. "Uyat sizlarga. Shuncha kishi birgalashib bir musofirni o'ldirmoqchimisiz? Ertaga tijorat yo'lingiz G'ifor qabilasidan o'tishini unutdingizmi? Torting qo'lingizni." Abu Zar rosa do'pposlangan, zo'rg'a nafas olar edi. Vujudi qaqshab og'rir. Bu og'riqlarga chidayolmay ishrar edi. Tonggacha ahvoli shu ahvolda qiynalib yotdi. Ammo ko'ngli zarracha yaralanmagan edi. Qalban o'ta xotirjam, o'ta tinch edi. Shuning uchun bo'lsa kerak, ertasi kuni yana Ka'baga bordi.
Yana baqırıp çaqırıp kalimai shahodatni takrorlay boshladi. Yana ustiga yopirilib kaltaklay boshladilar. Bu defa ham uni Abbos o'limdan qutqarib qoldi. İman ve İslam'ın timsoli bo'lgan kalimai shahodat makkaliklarga ilk bor Abu Zar tomonidan ushbu tarzda e'lon etilgan edi. Abu Lahab'ning yüzsüzlüğü endi aynı şekilde Muhammed'in ikinci bir qo'shnisi Uqba ibn Abu Muayyidga o'tgan edi. U ham uyida yig'ilib qolgan axlatlarni devordan oshirib Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin hovlilariga to'kar, bazen eşiklerinin tagigacha sochib yuborar edi. Bir kuni yana axlatlarini endi to'kay deb turganida birdan kimdir chaqirib qoldi. Shoshmay tur ey Uqba, derdi u bu ovoz. O'girildi. Ovoz egasi Tulayb edi. U tez-tez yugurib Uqbaning oldiga keldi. Kulimsirab, qani buni menga berchi dedi. Nima qilmoqchisan yo Tulayb, deb so'radi Uqba dovdirib. Tulayb ortiq kutib o'tirmay, shartta axlat chelakni oldida Uqbaning baqir chuquriga qaramay boshidan sochib yubordi. Axlat Uqbaning soch-soqoli üst boshini rasvo qildi. Tulayb ikki odim orqaga tisarilib tomosha qilarkan qahqah otib kuldi. Mana endi bir odamga o'xshading, ey Uqba dedi. Arvo, hoy Arvo. Abdulmuttalibning qizi eshikni ochganida g'aroyib bir manzaraga duch keldi. Ostonada Tulaybni mahkam tutgancha ust boshi axlatga belangan Uqba ibn Muayyid turardi. Uqba yoshi ancha katta, Tulayb esa qirchillama bir yigit. Manzara benihoya kulgili edi. Zotan Arvo o'zini tiya olmay qahqaha otib yubordi. Nima gap ey Uqba? O'g'lingning ishini bir ko'rib qo'y, dedi Uqba darg'azab holda. Arvo birdan kulgidan to'xtab, jahl ila o'g'liga o'girildi. Nimaga bunday qilding, Tulayb? Tulayb bo'lgan voqeani ro'y-rost gapirib berdi. Shundan so'ng Abdulmuttalibning qizi Arvo yana Uqbaga qaradi. O'g'limning ishidan juda xursandman, Uqba. Undan faxrlansam arziydi. Muhammad ibn Abdulloh menga jondosh, qondosh jiyan, bunga esa tog'avachcha bo'ladi. Sening bu razil ishni qilayotganingni ko'ra bila turib indamay o'tib ketganida edi. Ana unda xafa bo'lardim. Sen qilmishingga yarasha jazo tortibsan. Endi o'g'limni qo'yib yuborginda tezroq bu yerdan daf bo'l.